Billura, Oysha, Jumagul, Xanifa, Avvas bu ismlarni Jasur Umirov yana ham ommalashtirib yubordi. Asosan uning nomlariga atab kuylagan qo'shiqlari hit bo'lgan. Hattoki u o'zbek shou-biznesida top 10 talikdan ham joy olishga ulgurdi. An'ana davom etadi. Endi navbat Jamilalarga. Qizig'i, ularga atab arab tilida kuylandi. Jasur Umirov ijodida oxirgi 2 yilda tanaffus kuzatildi. U san'atni tark etmoqchi degan fikrlarni ham eshitdik. Sababini uning o'zidan eshitgan yaxshi. Oldin aytishardi, masalan, qachondir san'atkor vaqti keladiki, shunchalik umuman ijodam qilgisi kelmay qoladi, mana shunaqa bo'ladi deyishsa ishonmas edim. O'zimni hayotimda ham shunaqa uchradi. Shunaqa bo'lib qoldi, ijod ham qilgim kelmay qoldi, to'g'risi. Odamlar har xil gaplar qilishdi umuman. Boshim gangib qolgan oxir paytlar, nima qilishni ham, qatta ijod qilishni ham bilmayman, to'g'risi. Baribir hammasidan shunchaki voz kechish qiyin. Hozir u M-News kameralari qarshisida. Demak, yangilik bor, ijod davom etmoqda. Qo'shiqqa kelsak, qo'shiq arab tilida. Va unga klip olindi. Xudo xolisa, faqat bizda emas, Dubayda ham kanal bor ekan, shunaqa faqat Eronlarni, har xil millatlarni qo'shiqlari ketadigan eng zo'r bir chiroyli kanal bor ekan. Va o'sha kanalda ham aylantirish niyat bor. Xonanda yarim yil avval Fransiyada ijodiy safarda bo'lgan edi. Shaharning mashhur joylarida klip suratga olgan. Endi uning davomi O'zbekistonda olindi. Klip rejissyori Dilmurod Akzamov u bu safar xonandaning ham fikrlarini inobatga oldi. Bir ko'rishda hammasi oddiy trekdan iborat bo'lishi mumkin, lekin yondashuv boshqacharoq. Rang-baranglik tomoshabinni zeriktirmaydi. Klip g'oyasi o'zimga tegishli desam ham bo'ladi, mag'rurlanib, chunki etta ko'p narsalarni o'zim mana shunaqa qisib bo'lmaydimi, buna qisib bo'lmaydimi desam, "Oo, bo'ladi" deyishgan o'sha Dilmurod. Dilmuroddan ham ko'p g'oyalar chiqdi. Jasur oldiga katta maqsadlar qo'ymoqda. Dunyo estradasi vakiliga aylanish niyati bor. Balki shuning uchun ham arab tilida kuylashni boshladi. Men topa olaman. Men masalan hit qila olaman. O'sha Jumagulga o'xshagan yoki nimadir o'zimni yoki eski yo'nalishimga qaytsam yana hit bo'lishini ham bilaman. Uni orqasida yaxshi pul kelishini ham bilaman. Menga qiziq bo'lmay qoldi bu narsalar hammasi. O'sha orzularimga erishib bo'ldim-da. Bu yog'iga nima deydi, undan ham katta orzu qilaman. Xudo xolasa, nima deydi, chetda o'sha bizani tanish kerak. Videoklipda aktyorlardan foydalanilmagan. Suratga olish maydonchasida asosan masofka ishtirok etmoqda. Hamma raqsga tushmoqda. Demak, premyeradan keyin Jasurning muxlislari ham bu holatni takrorlashlari mumkin. Jasurning har bir qo'shig'i muxlislar e'tiborini tortadi. Bunisi ham xuddi shunday bo'ladi degan umid bor. Har holda klip ikki mamlakatda suratga olindi. Baribir hammasi tayyor holatda, boshqacha ko'rinish oladi.